İslomni qabul qilganlarida barcha sahobalar so'raganlar. Bu din uchun biz nima qila olamiz? Birinchi so'ragan savollari shu edi. Shu onda yoq Umayr ibn Vahb musulmon bo'lganida aytgandiki, men u yerdagilarni islomga da'vat etishim uchun Makkaga qaytaman. Tufayl ibn Amr islomni eshitganida, meni xalqimga qaytar, ularni islomga da'vat etishni istayman dedi. Sumama ibn Usal islomni tanidi va dediki, u yerdagi insonlarni islomga da'vat etmoq uchun umraga boraman dedi. Xo'p, biz yillardir musulmon bo'lishimizga qaramay, necha marta o'zimizga bizning qila oladigan nimamiz bor dedik. Hayotdagi maqsadimiz nima? Oxiratimiz uchun rejamiz qanday? Allohga iltijolaringiz va jannat uchun to'kkan ko'z yoshlaringizni haqqi qanday oqlanadi? Hayotdagi rejalarimiz qanday? Birodarlar, bilasizki, har oxirat uchun reja tuzganimizda shayton o'rtaga chiqadi va aytadiki, "Yo'q, boshingni baloga tiqma. O'rtacha bir musulmon bo'lib yashayver. Yashash uchun ye va yeyish uchun yasha. Ishlash uchun yasha va yashash uchun ishla. Hayotda hech bir maqsadi yo'q, nishoni bo'lmagan bir bo'l." Ko'pchilik musulmonlarning holi shunday. Shayton oxirating uchun reja tuzishni boshlaganingda senga to'siqlar va qiyinchiliklarni chiqaradi. Jannatning eng olisi bo'lgan Firdavs uchun xayrli bir amal qilishni boshlaganingda buni qila olmaysan deydi. Bular uning qarshiliklaridan ba'zilari. Birinchisi aytadiki, sening hech bir qobiliyating yo'q. Hech narsaga qobiliyating yo'q. Hech kimda yoki hech bir narsada uzoq muddatli bir ta'sir yoki taassurot qoldira olmaysan va hech narsang yo'q. Yahyo ibn Muoz aytardiki, bir qushning sizdan da yaxshi bo'lishiga izn berishdan ehtiyot bo'ling. Nima demoqchisiz, ey Imom Ar-Roziy? Allohning Naml surasida keltirilgan qush haqida gapirgandi Imom Ar-Roziy. U qush Alloh taolo o'rniga quyoshga sajda qilayotgan bir qavmni ko'rgandi. Sulaymon alayhissalom majlisida u qush yo'q edi va Sulaymon alayhissalom uni qidirardi va aytdiki, agar hoziroq o'rtaga chiqmasa, uni shiddatli azoblantiraman yoki uni o'ldiraman. So'ngra qush keldi va Sulaymon alayhissalomga uzrini aytdi va holatini tushuntirdi. Va qushning bu sababi quyoshga sajda qilgan u qavmning Sulaymon alayhissalom va islomni tanishlariga vasila bo'ldi. Bu qushning sababi. Imom Ar-Roziy aytadiki, musulmonlar, bir qushning sizdan ko'ra yaxshi bo'lishiga izn berishdan ehtiyot bo'ling. Men javobgar emasman, chunki men faqatgina bir qushman, zaifman deb bahona qilmadi. Bir yaxshilikka yetaklaydigan va uyg'onishga sabab bo'la oladigan, o'zgartira oladigan va ta'surot qoldiradigan hech bir qobiliyatim yo'q degan, hech bir iqtidorim yo'q degan kishi Allohga sun'iy ravishda yo'liqadi. Bu jannatning eng yuksak martabalariga yetishmoq uchun kerakli narsalarni quliga bermaganlik bilan Allohni ayblashdir. Bilki, Alloh senga kerakli bo'lgan barcha qobiliyatni bergan. Ba'zan bizdagi kamchilik esa istiqbol va safarbarlikdir. Demak, qobiliyatga egamiz. Undan boshqa to'siqlar nima? Oxirating uchun bir amal qilishga kirishganingda shaytonning vasvasa qiladigan ikkinchi to'siq shayton aytadiki, "Axir sen olim emassan, olimmassan. Shunday ekan hech narsa bilmay turib qanday ta'sir o'tkaza olasan?" Birodarlar, shaytonga beriladigan javob shudir. Sahobalarning nechtasi olim edi? Qanchasi dunyoni yillar davomida o'zgartirgan ashobdan nechtasi ulamo edi? Ha, Abu Bakr roziyallohu anhu, Umar, Usmon va Ali roziyallohu anhular olim edi. Abu Muso al-Ashari, Abdulloh ibn Mas'ud, Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhular ham olim edi. Muoz ibn Jabal, Ubay ibn Ka'b, onamiz Oyisha roziyallohu anhu ham olim edi. Lekin sahobalarning ko'pchiligi olim emasdi. Hatto ko'pchiligining savodi ham yo'q edi. Kim senga dunyoni o'zgartira olishing va oxirating uchun reja tuzishing uchun olim bo'lishing kerak deb aytdi? Hattoki Abu Bakr rasulullohu anhu shahodatining ertasi kuni da'vatni boshlaganida olim edimi? Yo'q.
u payt olim emasdi. Oldin u musulmon bo'lganidan juda qisqa bir vaqtdan keyin Usmon ibn Affon u bilan birgalikda musulmon bo'lishga tayyor edi. Zubayr ibn Avvom, Talha ibn Ubaydulloh, Sa'd ibn Abu Waqqos, Abdurrahmon ibn Avf, Arkam ibn Abul Arkam ham va yana ko'plab sahoba juda qisqa bir vaqtdan keyin, juda qisqa vaqt ichida u bilan birgalikda musulmon bo'lishga tayyor edi. Sizga kerak bo'lgan ma'lumotlarni yetkaza olish uchun, maqsadingizga yetish uchun sizga kerak bo'lgan ilmni albatta o'rganing. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Imom Buxoriy keltirgan sahih hadisda buyuradiki: "Hattoki bitta oyat bo'lsa ham sizga o'rgatganlarimdan insonlarga yetkazing. Mening ilmim yo'q demang va nihoyat shayton sizga aytadiki: "Xo'p, qobiliyatlarim bor. Islomiy ilmlardan ham biroz xabardorman, ammo gunohkorman. Birodarim, yopiq eshiklar orqasida katta gunohlar qildim. Insonlarni qanday ta'sirlantira olaman? U holda 200lamachi bo'lib qolaman." Shunday deydigan birodarlarimga aytaman: "Gunohkorman deb o'ylash bu tabiiy holat. Yolg'iz qolganingda bu yomon emas, foydali hamdir." Abul Muzaffar As-Samani aytardiki: "Insonlar mening vasilam ila Allohga tavba qiladilar. Faqat mening qalbim zulmatda. Meni tavba qilishimda kim yordamchi bo'ladi?" Aytadiki: "Insonlarga to'g'ri yo'lni ko'rsatgan, ammo o'zi erib bitayotgan sham kabiman. Igna va ip kabiman. Insonlar uchun kiyim tikaman, ammo o'z tanam yalang'och." Ya'ni gunohkor bo'lganingni o'ylash yomon emas. Xo'p, bu o'y qachon haddan oshib ketadi? Bilasizmi? Gunohkor bo'lganingiz uchun oxiratingizga bir reja tuzishdan voz kechganingizda. Bu shaytonning tuzoqlaridan biriga tushganlik belgisidir. Shuning uchun Hasan al-Basri da'vat qilmagan va buning uchun qilmagan bir narsamni gapirishdan qo'rqaman degan bir kishiga: "Kim aytganlarini hammasiga amal qiladi?" deb aytgandi. Bu shaytonning bir tuzog'i va shuning uchun hech kim yaxshilikni istab, yomonlikdan saqlanib qola olmaydi. Bugungi sharhlovchilardan biri aytadiki: "Bugungi musulmon xalqlarining faqatgina 2%-dan 2%i da'vatchilar, olimlar, o'zlari uchun va ummat uchun rejasi va strategiyasi bo'lganlarini tashkil etadi. Faqat 2%-dan, qolgan 98% qismichi? Ular tanqidchilar, bir chetda turib kuzatuvchilar. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning davrlarida ham xuddi mana shunday holat bo'lgan. Deyarli bir xil foiz. Nechta sahoba payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bilan birga edi? 114 mingga yaqin sahoba. Xo'p, biz hozir nechta sahobaning ismini bilamiz? Faqatgina 1500 taga yaqin sahobaning ismini bilamiz. Bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning yonidagi sahobalarning faqatgina 1.3%i. Sahih hadislardan, zaif hadislardan va uydirma hadislardan o'rganganimiz faqatgina 1500 ta sahoba bor. Nima uchun ular? Chunki ular to'g'ri yo'ldan ketgandi. Ular oxiratlari uchun tuzgan rejalari sabab oldinga intilganlardi. Ular jannat uchun rejasi borlar edi. Sizlarga shuni aytaman, birodarlarim. Shu kungacha vafot etgan juda ko'p musulmonlar bor va shu on qabrdalar. Hayotning oxiri haqiqatlarini hozir o'z ko'zlari bilan ko'ryaptilar. Hozir kimlardandir ular uchun bir quduq qazdirsalar deb umiddalar. Ular ismiga bir yetimxona ochdirishlarini, ular nomiga sadaqa berishlarini yoki ularga foyda bo'ladigan har qanday yaxshi ish qilinishini umid edilar. Hozir hammasi qabrdalar. Bunday inson bo'lmang. Boshqa insonlardan o'z oxirati uchun bir narsalar qilinishini kutish, bunday inson bo'lmang. O'zingiz harakatga kelishingiz kerak. O'z oxiratimizni o'zimiz qurishimiz kerak. Sizdan boshqa hech kim jannatdagi joyingizni siz uchun olib bermaydi. Hayotdagi rejangiz qanday? Allohning oldida jannat uchun to'kkan ko'z yoshlaringizni haq etadigan holatingiz nima? Oldingizga qo'ygan maqsadingiz nima? Ya'ni birodarlarim, bu savollarni har kim o'ziga berish kerak. Jannat uchun qanday bir reja tuza olaman? Yoshman, qariman, muhandisman, ilm talabasiman. O'z holatimni hisobga olib, jannat uchun qanday reja tuza olaman? Men onaman, uyda bolalarni tarbiyalaydigan bir ayol. Oxiratim uchun shaxsiy rejam nima? Xuddi mana shularni biz o'zimizga savol qilib berishimiz va o'zimizdan so'rashimiz kerak.